Jonim, ey, o'g'lim, menga qara. Onasini ko'rib, qizini ol degan xalqimizda maqol bor, bilsan-a? Voy, onasini ko'rdim. Shunaqa xushbichim, shunaqa kelishgan xotin ekan. Bir qizini ham ko'raverma deydi ona. Hay, Ye, Voy, assalomu alaykum. Assalomu mehmon. alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshimisiz? Voy, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ona, qiz yoqdimi, shu qizga uylanaman. Voy, garang, bu onasi. Onasi bu, gap otib Onasimi? qo'yma. Onasini lovini eshik qisganmi? Voy, ovozingni o'chir, hozirgi современный ayollardan. Lavini ari chaqqan, lavi nima qilib berardi? Yaxshi. Kelinglar, Onasi mehmonlar ichkari. Aynan, ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Endi gapni indallosi deng. Sizda bir gul bor ekan. A bizda oliy ma'lumotli bir ho'kizday bulbulimiz bor deng. Voy. Voy, yo'li shunaqa bo'ladi, jim o'tir deyapman. Endi shu bulbulimiz katta yigit bo'lib qolibdilar, qarang. Qafasga sig'may kallasini hali u yoqqa, hali bu yoqqa uradi deng. Shuni tengini topib, juplab deng, boshini boshiga qo'yib, gulini qo'yniga solib qo'ymasam, olazag'izg'onlar bilan aralashib ketib qolmasin deyman-da, aynan. Ha. Sendegacha qizi bor uyga shoh ham gadoyam keladi deyishadi. O'zimni qoqiy jonim bo'lsin. Voy, men unda sizga bir o'g'limni maqtab qo'yay jonim. O'g'lim Toshkent iqtisodiyot texnologiyalar institutiga topshirib kirdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Aynani, xudo xohlasa, hali nima deyapti? Vaucher yutib oldim 1 million so'mlik. Ha. Vaucher ham qo'yishganda oyi. 1 millionlik vaucher yutib oldi. Xudo xohlasa, boyvachcha yigitlardan bo'ldi. Iqtisodchi bo'laman. Ha, Shu desangiz endigacha tengi chiqsa tekinga ber deyishgan. Qarang. Boshimga yostiq qilib o'tirib nima Voy, qil? o'zim o'rgili. Qara. Voy, aynani sizdan o'sha yostig'ingizni bitta ko'raylik. Xo'p bo'ladi. Qizim, choy olib chiq. Manimcha choy, choy deyishadi bular. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Voy. O'g'lim, bu yostiq emas, ko'rpacha-ku. Спальный doling ona. Ashta. Onasini ko'rib qizini ol degandingiz. Maqoldan ko'nglim qolib ketdi, o'g'lim. Maqolda rasvo qildi-da. Surdik. O'qigan olim, o'qimagan o'ziga zolim. Toshkent iqtisodiyot texnologiyalar universiteti talabalar qabul qilishni boshladi. Vodiyliklar Namanganda ham filialimiz bor.